Xotin telefon qilibsizlar, mana Tailandda, dengiz bo'yida, plyaj bo'yida, kechki Tailand. Qalay bolalar, yaxshimi? Oybekjon, massaj kirasizmi? Iye. Aziz aka, qanaqa massaj? Iya, nima deganingiz bu? Iya, o'zi majburlab olib keldingiz-u. Jon aka, men massajga kirmaganman, umrimda kirmayman. Iya, nima deganingiz? Bo'ling, bo'ling, kutib qolishdi. Xotin. Ye, Aziz aka, men massajga umuman kirmaganman. Iya, o'ziz olib keldingiz-u, bo'ling endi, iya. Jon aka, hech nima tushunmas ekansiz a. Xotin, Tailandda qolaman shekilli. Atrofim to'la tulki. Iye, qaynanammi? Qaysi biri ekan a qizim o'yi? Bu uyimizni qayerdan topdik ekan? Ish qilib ko'rib qolmasin. Voy, kuyovimmi? Mushuk o'tsa palakat o'lardi, g'irt palakat o'ldi. Kuyov, kuyov. Obbo, kelyapti-yu. Ko'rmay kirib ketdimi? Ha, Oybek aka, tinchlikmi? Babu kelyapti. Eshikni qulflang. Qanaqa babu? Katta babu. Kuyovni tushunmadim. Voy, Oybek aka, oyimlar-ku. Iye, yo'q, babu deb o'ylabman. Bo'ji ekan u. Oyi, yaxshi keldingizmi? Yaxshiyam keldingiz, sog'inib ketuvdim. Eringni qilig'ini qara, mani ko'rib ko'rmaganga oldi-ya. Oyi, kuyovingiz hech ham unaqa emas. Sizni rostdan ko'rmay qolganlar. Voy, qara-ya, qizim bechora arendama arenda yuribdi deb Iskandar Buildingni mezbon loyihasida 2 xonali uy sovg'a qilmoqchi edim. Ana endi